Yorgun! Çık yapaz. Az sarkat kaseti elmeye çal. Bre. Yordam biri. Yordam. Ömer, ben doktor Özbakas. Ömer'im. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kela qol bolam. Oyijon. Bu sizga sovg'a. Voy, rahmat bolam. Hozir. Buncha chiroyli. Mana. O. Qalay, yarashdimi? Juda ham. O'zim o'rgilaysan. Buyursin. Rahmat o'g'lim. Qani endi o'tiring. Selfie qilamiz. Hozir. Cheese. Qarang. Chiroyli tushibsiz. Oye, yana yig'layapsizmi? Bo'ldi, qo'ying. Iltimos, oye. Dadamga biz emas. Ularga o'sha ishi aziz. Yo'q, bolam. Unday emas. Dadang bizni yaxshi ko'radilar. Qo'ysangizchi. Qachongacha kutasiz? Mushtumingni mahkam tutgin. Yaxshi, yuzingni yo'q. Davom et. Qani bolalar, tez-tez ishlaymiz, tez-tez. Chaqqonroq, chaqqonroq. Bo'shashmanglar. Odil, chetroq tur. Qani Eldor, menga hujum qilchi. Himoyani unut. Zarbanchak kimas. Chap qo'lingni ham ishlat. Odil, davom etinglar. Alo. Когда? Понятно. O'g'lim, yana chempionatmi? Shu chempionatingga ham bor bo'lsin. Hech tushunmayman. Shuncha yildan beri na medal bor, na diplom. Chempionlarni televizorda ko'rsatishsa, havas qilib o'taraman. Nimaga seni hech ko'rsatishmaydi? Axir har safar yutdim deb kelasan-ku. O'zim oy jonim ey. Menga har qanday shon-shuhratdan bitta duoingiz afzal. Qani bitta duo qiling. Bo'lmasa poyizga kech qolaman. Ha, mayli. Xudoni panohiga topshirdim. Qani. Ilohomin. Oy borib omon qayt. Xudo yor bo'lsin. Hamisha omadingni bersin. Alloh akbar. Aytganingiz kelsin. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi qoling, oyi. O'zingni ehtiyot qilgin, bolam. Xo'p, xo'p.
Bu kim Timur? Bu ayam. Bu mi? Bu ise dada. Ye, senin dadan var mı? Ha, var. Avulda nega hecham seni maktabga bormaydilar? Bilmaysanmi? Uni dadasini, boshqa o'g'li bor. O'shani olib boradi maktabga. Nima? Yolg'onmi? Unda nimaga sizlar bilan yashamayapti? Chunki dadangni boshqa oilasi bor ekan. Xotinlar gaplashayotganda o'z quloqim bilan eshitdim. Olmaotaga yaqinlashyapmiz. Кто пришел? Салам алейкум. Валейкум салам. Ну как ты, гладиатор? Все нормально. Очень хорошо. Ты готов? Конечно. Прекрасно. Только у меня одна маленькая просьба. Сделай его как можно быстрее. Сегодня у моей дочери день рождения. Постараюсь, брат. Ну хорошо, пойдем. Good boy. Come on. Слушай, Орел, оставь ты этого парня здесь. Я вижу, парень крепкий. На нем дофига бабла можно заработать. Ты согласна? Да. Я бы с ним вечером. Я тоже об этом думал. Но вряд ли он согласится. Согласится, согласится. Ты просто дай ему то, что он хочет. Он же Сарт. Он красавчик. What do I have to understand? Give him some money, that's it. God, look at this. Wow, he got him from one knock. What the hell? Девчонки, все внимание нашему гостю. С одного до этого просто не может быть. Проходи. Братишка, я, конечно, понимаю, что попросил поскорее закончить бой. Но не настолько быстро. Если ты будешь на ринге так всех укладывать, то с тобой никто драться не захочет. Держи за работу. Это же твой базар. Братишка, да. А может, останешься? Мы тебе здесь все сделаем. Машину, квартиру, все, что пожелаешь.
Ну что, надумал? Нет, брат. Спасибо. Я узбек. Поехали. Гладиатор, послушай меня. Подумай еще раз. Я орел, и я отвечаю за свои слова. Брат, я люблю свою родину. Aniqlashimizcha, Husaynning bazasi mana bu yer. Asirlarni chap tomonda joylashgan omborga qamab qo'yishgan bo'lishlari mumkin. Ertaga soat 8 da Husaynning yigitlari lagerga harbiy tayyorgarlikka ketadi. Tushunarli. Bazada ochlik qoladi. Biz uchun bundan qulay fursat bo'lmaydi. Vazifamiz ertaga kunduzi kutilmaganda bazaga hujum qilib, asirlarni u yerdan sog' omon olib chiqib ketish. Yigitler! Kerak, bu itirgan marazlarni. Vektor! Amirim, ruxsat bering, o'zim bittalab otib xumordan chiqay. Xush kelibsiz, mehmon. Tushunarli. Bo'ldi, tinchlaning. Suv ichoring. Hammasi shumi? Xuddi shunday. Suratni monitorga tayyorlang. Xo'p bo'ladi. Hozir kelaman. Aniq shu bormi deb. Keling. Mana bu suratlarga nima deb o'ylaysiz? Balki yana bir ortasini ko'rgan. Bu qiz bizlarni aldayotgan bo'lishi mumkinmi? Shuni esingda. Uni bergan ma'lumotlarga qaraganda, bedarak yo'qolgan qizlarning ismlari ham, ba'zi bir belgilari ham to'g'ri chiqdi. Menimcha u aldamayapti. Nimagadir 571 jim. Xorijga borib, ishlar aloqaga chiqmaganiga 7 kun bo'ldi. Tohir Xo'jayev. Eshitaman. Ular bilan aloqa o'rnatishga. Yana harakat qilinglar. Xo'p bo'ladi, o'rtoq general. Qiz mahbuslardan birini tanidi. Ko'sh. Yaqinda sodir etilishi bartaraf qilingan qo'poruvchilikka gumondor 42 nafar shaxs orasidan qiz bittasining bazaga 2 marta kelib ketganini ta'kidladi. O Xoliq Razzoqov. 571 bilan to'xtovsiz aloqaga chiqaveringlar. Hibsga olinganligi 3 oy bo'lgan. Asli Namanganda tug'ilgan. Hozirda Tojikiston fuqarosi, O'zbekistonga Qirg'iziston orqali kirib kelayotganda qalbaki hujjatlar bilan qo'lga tushgan. Xo'sh. Surishtiruv natijasida ma'lum bo'ldiki, u O'zbekistonga buvisini ko'rish bahonasida kelib ketib yurgan. Telefonidan topilgan ma'lumotlarga ko'ra, u Afg'oniston davlatiga tegishli raqamlar bilan qo'ng'iroqlashib yurgan. Saqlanib qolgan xabarlar orasida 500 ming AQSh dollari haqida gapiriladi. Lekin 3 oydan beri bizga bironta ham ma'lumot bergani yo'q. Xo'p.
Xoliq Razzoqov deng. Xuddi shunday. Ertaga birinchi reys bilan Namanganga uchasiz. Xo'p bo'ladi. Uzr. Yana bir ikkita narsa so'rasam maylimi? So'rang. Xoliq haqiqatan ham sizning nevarangizmi? Ha. Ota-onasiga nima bo'lgan? Onasi Xoliqni dunyoga keltirayotib qazo qilgan. Otasichi? O'lgan dedim-ku. Kechirasiz. Xudo rahmat qilsin. Xoliq nima maqsadda O'zbekistonga kelib ketishini bilarmidingiz? Yo'q. O'zbekistonga kelganida kimlar bilan muloqot qilardi? Ehtimol uyga birontani olib kelgan bo'lsa. Hech kimni. Ayb. Xoliqda emas. Unda kimda? Iltimos, Onaxon, javob bering. Keting. Axir. Keting. Meni qiynamang. Yaramni yangilamang. Men hech narsa bilmayman. Baxtiqaro kampirni o'z holiga qo'ying. Keting, bolam. Keting. Keting. Kechirasiz. Devorda ilingan kimning surati? Meni, meni bitmas jarohatim, kulfatim, Qosimimni surati. Demak, bu suratdagi Xoliqni otasi shundaymi? Ha. If they help Xoliq reach Afghanistan, we will win. Today, 10 men left Uzbekistan. All of them are tough guys. Yeah! This time, we will definitely celebrate in Uzbekistan. Biz bilgan Husayn aslida 1959-yili Namanganning Xodikin qishlog'ida tug'ilgan Qosim Razzoqov ekan. 1991-yili Namangan voqealaridan keyin o'zi bilan o'g'li Xoliqni ham olib ketgan. Xoliq Husaynning o'g'li. Xuddi shunday, o'rtoq general. Agar shu ishingiz ijobiy natija bersa, ishga kirishingiz mumkin. Rahmat, o'rtoq boshliq. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Davlatov. Dadashman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xizmat. Men otangning hamkasb do'stiman. Fidoylardanman deng.
Falsafaga hozir vaqt yo'q. Otang Afg'onistonda. Yana 11 kishi u bilan. Ular bilan aloqa uzilganiga bugun rosa 9 kun bo'ldi. Ha, yana qahramonlik qilgani ketdilarmi? Tag'in Afg'onistonga. Nima, otamdan boshqa odam yo'qmi? Otang kim ekanini o'zi bilasanmi? Otang qilgan ishni sendaqa mushtum zo'rlarini yuztasi ham qila olmaydi. Shodiyev o'z jonini xatarga qo'yib, seni, meni, xalqini tinchligi uchun o'sha yoqqa ketgan. Otang terrorist Husaynni, ya'ni Qosimni qo'liga tushib qolganmikin degan taxminimiz bor. Eng yomoni kechikkan bo'lishimiz ham mumkin. Ammo uni o'g'li Xoliq Razzoqov bizda qamoqda. Xoliq Razzoqov bizga juda ham kerakli odam. Faqat u bilan til topishish zarur. Bunda bizga sen yordam berasan. Men qanaqa yordam? Qamoqxonaga kirasan. Kerak bo'lsa Afg'onistonga ham o'tasan. Nima? Nimaga men? Birinchidan, men seni yaxshi bilaman. Otang uzoqda bo'lsa ham, har qadamingni nazoratga olishni menga tayinlagan. Qayoqqa bording? Kim bilan gaplashding? Hatto qanaqa nafas olayotganingni ham bilaman. Ishonib ayta olamanki, sen bu ishni uddalaysan. Senga jangda kim pul tikishi ham menga ma'lum. Ariolni yaxshi bilasan, ha? U Qosim bilan zonada birga bo'lgan. Agar qandaydir xavfni sezib qolsang, Ariolni tanishingga aytasan. U xudoga ishonmasa ham, Ariolga ishonadi. İkincidan-chi? İkincidan, tomringda otangning qoni bor. Gerçi kasbi tufayli familiyasini bermagan bo'lsa ham. Timur aka? Ketmadingizmi? Ha? Ketmadingizmi deyapman. Ha, endi ketaman. O'zing nima ketmading? Qaytdim, telefonimni qoldiribman. Tushunarli. Haliga senda gapim bor edi. Gapiring. Men senga yoqaman, ha? Nima? Men ham senga befarqmasman. Seni birinchi ko'rganimda yoqtirib qolganman. Shirin, to'xta. Gapimni eshit. Men ertaga bir zarur ish bilan uzoqqa ketyapman. Qachon qaytishimni o'zim ham bilmayman. Onam yolg'iz. Agar menda zarracha ko'ngling bo'lsa, ularni yolg'izlatib qo'yma. Xo'pmi, xabar olib tur. Dada, sizin navbatingiz. Yurmaysizmi? Qarang. Agar bu gal ham yutqazib qo'ysangiz, bir oy ishga bormaysiz. Nima desam qilasiz, bo'ptimi? O'ylang, o'ylang. Yaxshilab o'ylang. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum, dadasi. Voy, dadam.
Yaş geldiğinizde. Assalamu alaikum baba. Toyşak. Kalesan, yaşı mısın? Şimdi hayvanat boğa yavarası. Hop. Kara, ne mi okuyorsun sen? Kana, bir kiyip görçü. Rahmet dede. Katta bu ganiyde harbi buluşun için köp küçük yığışın gerek. Kana bir küçüğünü görsatçı. İyi, oldu. Yaşı, yaşı. Oldu, sesçi, dedesi. Hazır. Kare ayı. İşte ben. Cüde yaşı. Yende tog yerekke katnaşasın köp mü? Ha, bokşke. Çünür. Oldu oğlum geçip koy. Hazır ayı, indi giydim ha. Köp bırakı, orta general. Hazır yetib boraman. Timur. Timur. Keting, eshikni och. Katta bo'lsa, o'g'lim. Bildingizmi, bo'lmayman. Tog'angiz ham kerak emas. Uni o'zing yubat. Men ikki oylarda qaytaman. Ikki oy. Men tayyorman. O'g'lim, musobaqang qayerda bo'lar ekan? Koreyada, oyi. Xudo xohlasa, albatta yetib kelasan. Men seni har kuni duo qilib o'tiraman, bolam. Oyi. Mabodo farishta emasmisiz? Bu nima deganing? Ana aytdim-ku, kulganingizda xuddi farishtani o'zisiz. To'g'risi. Aslida-chi? Har bir ona farishta. Chunki u o'z duolari bilan bolalarini balo qazolardan asrab yuradi, o'g'lim. Ish qilib. Boshing omon bo'lsin, bolam. Oyi. Otalarchi? Otalarmi? Otalar bir bo'lishadi, jonim. Ularni padari buzurg bor deyishadi. Buzurg so'z buyuk degan ma'noni anglatadi. Bu so'z Allohning nomi tilga olinganida aytiladi, o'g'lim. Tushundim, oyi. Çöndüm. Ana o. Yandır gel kim var mı? Oh.
Kecha yoningga kelgan odam sandan nimani xohladi? Qaysi odam? O'zingni go'llikka solma. Haydar haqida so'rayapmiz. Tanimayman, hech qanaqa xabar. O, menga qara. Odamlarim ko'ribdi, yarim sochi nimandir muhokama qilsanlar. Gapir, nima dedi? Ammangni amakimga berasanmi deb ketdi. Shunaqami? Hozir hazirlash qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yamiz. Gapir. Nega keldi u? Sen bilan nima haqida gaplashdi? Senga kim bo'ladi? Gapir. Tanimayman! Siz... Barakalla ota o'g'il. Senda haqiqatan ham otangni qoni bor ekan. Bilasanmi, otang hamisha bir gapga amal qilib keladi. Mashqlar jarayonida qanchalik qiyin bo'lsa, jangda shunchalik oson bo'ladi. Bu juda to'g'ri fikr. Endi o'g'lim, sen shu yerda qolasan. Bilmagan narsalaringni o'rgatishadi. Xafa bo'lmaysan. Endi Ariolga qo'ng'iroq qildi. Да, гладиатор. Салам, брат. Салам, салам. Все нормально? Угу. У меня проблема. Говори, все решим. Я убил человека. Меня закроют. Ай, худай май. Это действительно проблема. Извини, брат, если бы ты был в Казахстане, я бы тебе до порога тюрьмы не довел. Но ты в Узбекистане. Так что... Извини. Да. Понял, брат. Ладно. Гана? Mana buni ol. Xoliqni tilini o'rgan. Assalomu alaykum, mujiklar. Va alaykum assalom.
Yaxşı mısınız? Keleyim, mehman. Sabır tüleyimiz. Sıla geyim. Key, müzik. Xatamız öz paryatkaları var. Hozir okala chaqirishadi. Nima deysa, xop degan. Mehmon, sizni chaqirishyapti. Yaxshi keldingmi? Bo'ladi, rahmat. Qaysi statya? 97 2 Qaysi taqlangan ishga kirib qo'yding, yigitcha? Birinchidan men kirmoqchi bo'lgan eshikni bandasi taqiqlamaydi. Ikkinchidan Alloh yo'lida kiriladigan har qanday eshik hidoyatga boshlaydi. Joyiga qo'y. Nima bo'lyapti? O'rta boshliq, hammasi joyida. Tinchlik. Bo'ldi, bo'ldi. Tarqallaring. Hamma joy joyiga. Turamiz. O'tiramiz. Birinchi pityorka, stali, vперёд. Ikkinchi pityorka, stali, vперёд. Üç, stali, dört. Bir burchakka o'tirib olib, nimalar qilyapsiz, Mavlono? To'shagingizni ho'llab qo'yib, endi Xudoga nola qilyapsizmi? Amin. Birratola kalimangni keltir. Pisga ko'z. Senga nima kerak? Joning kerak, joning. Allohumma tinchlik. Echiya bora surbotdan. Boşal toq, senga aytyapman. Quloqingga qurt tushganmi? Mana! Xabar berishiga qaraganda yaqinda Xoliqni boshqa qamoqxonaga ko'chirisharmish. Agar bu fursatni qo'ldan boy bersang, qafassiz qolaman. Xoliqni Afg'onistonga o'tkazib olgach Oldingi safar pishirolmagan oshingni pishir. Toshkandan chiqqan tutun. Afg'ongacha ko'rinmasa hisobmas. Hisobmas.
Mana bu tasbihni oling. Alloh yo'lida inom qilishim hidoyat. Alloh yo'lida inom qilishim hidoyat. Rahmat. Kechirimli bo'lishga harakat qiling. Kuzatuv moslamasini bo'lmasa o'zingizga muammo orttirib. Tasbihga qo'yamiz. Bu ishni shaxsan o'zing kuzatasan. Xo'p bo'ladi. 70 ni ogohlantiramiz. Zudlik bilan ishga tushinglar. Xo'p bo'ladi. Sen, bar atla. Bien. Selam. Sen, mübarek olsun. Tez aç. Zarbalar anı kuramız. Senlere. Kelengen maşine yanıge bar. Kelengen cöylerge bar. Kolgeller, tez tez. Kursatamız. Birgeliğde. Yakşı ballar. Şimdi sen. Şahitlik mübarek! Allah-u Ekber! Allah-u Ekber! Allah-u Ekber! Allah-u Ekber! Allah-u Ekber! Abiz nima? Nimaga o'tiribsiz? Bitta siqirtib choladim. Ha, o'ldimi? Sizchi? Menman. Men otam pishirgan oshini yeyapman. Tushunmadim. Çünmeyi koyu kalı. Neçi yıl? Kop. Kop. Menge şovma yapsız mı? İşonch bilan e'tiqodning orasi bir qadam. Men e'tiqodimga shubha qilganlarning inomini ola olmayman. Otamni to'g'ri kelinganlarning ko'zini pul bilan shamg'alayman. Pul haqiqatda chakagini yopadi. Bu otamning shiori. Vazifam shu. Otam esa hech narsa qila olmaydi. Shuning uchun bu yerda ko'p o'tirmayman. Karamni olishsa boshqa qamoqxonaga o'tkazishadi. Men otamni bilaman. Bu vaziyatdan albatta foydalanadi. Bilasizmi? Aql bilan jahl orasi ham bir qadam. Alloh yo'lda qilingan inom qaytib olinmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiravering. Assalomu alaykum. Ta
tabriklayman. Mana nihoyat biz jonajon vatanimizdamiz. Surxondaryoning Pattakesardagi Rahmonov hovlisiga shubhali shaxslar yig'ilgani haqida ma'lumot bor. Chegara hududlarida hushyorlikni oshiring. Har qadamni tekshiring. Ayniqsa mahallalar ko'zdan qochirilmasin. Bunga shaxsan o'zingiz javob berasiz. Xo'p bo'ladi, o'rtoq general. Ketishingiz mumkin. Sadirbek, aytilgan hamma qurol-yarog'larni taqib qo'ydim. Ertaga azon yo'lga chiqishlar mumkin. Bu yog'i nima bo'ladi? Pulingni olasan, Jabbar. Ko'ngliga to'qmasin. Rahmat. Boshsan. Gordan chiqdilar. Qo'lingni ko'tar, joyingda qot. Qimirlama. Otma, u bizga tiriklayin kerak. Kecha qo'lga olinganlardan birini yonidan mana bu xaritani topdik. Bu aniq xoliqni qamoqdan olib chiqish rejasi. Qarang. Bu bozor. Bu qamoqxona. Bu karam yuklangan mashina. Bu mahbuslar. Ularni mana bu yo'l orqali obod tushmoqchi. Bu yerda esa pistirma bor. Mahbuslarni 14:00 da o'tishadi. Xuddi shu yo'ldan ular xoliqni ozod qilib Amudariya orqali olib o'tishmoqchi. U yog'i Afg'oniston chegarasi. Bu meni taxminim. Shoshmangchi. Tushunarli. Tushunmadım. Qimirlama. Qurollaring tashlaring, bomba sheriklaring boshidan dars ochaman. Yaxshilikcha qurolni topshirlaring. Sabr, ol. Eshikni och. Qo'lingni boshingga qo'y. Kalit. Xoliq kim? Men. Cheburni odamlari ekan. Ech. Sizga. Biz chi? Ketdik. Yuring men bilan. Xoliq, menga seni qutqarish buyurilgan, duming emas. Og'zingga qarab gapir. Tilingni sug'urib olaman, tushundingmi? U men bilan ketadi. Mayli. Men bilan ketasizmi? Yo 12 yil o'tirasizmi? Hayda mashinani. Yuringlar. Ey, bu ham gatagan-u? Bilmadim.
operasiya bajarildi. Odil. Ha. Lattan olib yuvor. Yaxshi. Sadir kelmadimi? O'tgan gal pogonlarni kompyuterga tushgan ekan. Xitlab qolishdi. Orqasidan odam tushgan. Patta kesar qishlog'idagi eski hovlida u. Tushunarli. Qayoqqa ketyapmiz? Afg'onistonga. Hujjatlaringiz o'xshagandan keyin sizni Amerikaga o'tkazib yuboraman. Xuddi yosh bolaga muzqaymoq olib beraman degandek gapirdingiz-a? Timur. Men sizga jon qarzman. Amerika nima bo'pti? Namuncha milaysan ha? Bosmaysanmi? Bos! Hozir telefonda Husayn bilan gaplashib, ish sinib o'tganini xabar berasiz. Bu ablahga ishonch yo'q. Ehtiyot chorasini ko'rdinglarmi? Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, o'rtoq general. Aloqamizda 4 soniya zaxiramiz bor. Yaxshi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisan, Sadir? Gapir, Xoliq nima bo'ldi? Hammasi joyida, Husaynbek. Xoliq ertaga Afg'onda bo'ladi. Barakalla, Sadir. Qaytganingdan keyin darajatingni ko'taraman inshaalloh. Endi o'tgan safar chala qolgan ishlarni bitkaz. Yana yigitlardan jo'natyapman. Ertaga hovlida bo'lishadi. Bo'ladi. Yaxshi. Kutaman. Barakalla. O'zing kechir Allohim. Bu qacha. Och. Mana kerakli narsalar. Nafas olish nechasi bitta. Mo'jalimiz bir kishiga edi. Buni taqib, u ana daryodan suzib o'tishinglar kerak bo'ladi. Amallaymiz. Lekin ikki kishi hayronman. Sen ustingdagi nechib ber. Tezroq, tezroq, chaqirroq. O'rta polkovnik, general Haydarov aloqada. Eshitaman, o'rta general. Polkovnik Maqsudov. Xuddi shunday. Bezovtalikka hojat yo'q. Buyruqni bekor qiling. Ularni Afg'onga o'tishiga koridor ochib bering. Bu 5-7-1 operatsiyasi. Qolganini keyin gaplashamiz. Tushunarli. Otamning kimligini so'ramadingiz. Menga buni qizig'i yo'q. Ha, mayli. O'zingiz hammasini bilib olasiz. Endi tezroq yurish kerak. Bu yoq qoldi. Yugurdik. Sharif. Ma, men bilim ishon. Bale, bache Amiras.
Hozir. Hozir. Hozir ketyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sağ-salamat geldin. Ha, ota, ha. Sağ-salan almashtiringlar. Men bir o'zim emasman. Bu Temur. Temur? Kim u? Ota, Temur meni jonimni saqlab qoldi. Tila-tilagina. Cho'ldagi oltin baliqni endi ko'rishim. Ota, Timur siz o'ylagan yigitlardan emas. Ha. Haqiqatan ham boshqacha yigitga o'xshaydi. Ha. Mehmonni sharafiga qo'ysanglar. Xush kelibsiz, mehmon. Qani, mehmon. Qani yigitlar, jildam jildam. Olsa yanani. Saraydagi. Qani dasturxonga qaraylar. Qamoqxonaning shildiragan karam sho'rvasidan ichaklaring ham ipak bo'lib ketgandir. Ha. Ya Alloh. O'zingga shukr. Olinglar, katta-katta yenglar. O'ta. Timurning hujjatlarini to'g'irlab Amerikaga o'tkazib yuborsak. Nega shoshlasan? Temurbek bizni aziz mehmonimiz. Bir ikki hafta tursin. Balki gapimizga qovushib qolar. Yo'q. Qara. Senga nima sovg'a olib qo'ydim? Tirnoqlarini qara. Nigohini o'tkirligini qara. Ajoyib sovg'a. Rostdan ham nigohlari o'tkir ekan. Sizni lochiningizni ko'rib bir qozoq og'am esimga tushib ketdi. Lekin uni Ariol deyishardi. Uni ham nigohi xuddi shu lochinnikiday o'tkir. Qaysi Ariolni aytyapsiz? Mabodo o'sha Ariol Davudbek emasmi? Kal. Ha? Qayerdan bilasiz uni? Ey, og'aynimning og'asi. Xush kelibsiz. Qiziq bo'ldi-yu. Yer dumaloq deganlar shudirda. O'g'limni xaloskori meni qadirdon og'aynimning og'asi bo'lsa-ya. Qani o'tiringchi mehmon. Sizni sharafingizga qo'y emas. Tuya so'ysam ham kam.
Rahmat. Arayolunu cüdeyen hürmat kılarken siz. O kıyametli dostum. Yakında gepleş kendim. Yine gepleşsem... Siz ne aziz mihmanım bulgenize elbette aytaman. Gladiatordan salam deyin. Hop. Salamınızı şüphesiz yetkazaman. Amin Allah. Beşini okuyorsan maylı mı? Maylı. Beyim olan. İsmail. Rahmet. Demirbek, yürü. Salam aleyküm Kasım. Davut Bey, salamatsın mı? Kalayacak day. Pajot, как дела? Min barıcaksın dostum. Yarat, молодец. Слушай, у меня в гостях... Гладиатор. О. И он привет передает. Как? Он же был в тюрьме. Бог послал его к нам. Ты не обижай его там. У нас гостей не обижают. Привет передай ему. Амин. Кафирлер сиздиге қарши туришлиди. Аллоҳ барчамизни собит қадам қилсин. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум. Aleykümselam. Hoş geldin Hızrat Alemine. Rahmet. Hoş vakit bulayım. Ya bir an. Assalamu alaykum. Ve aleykümselam. Cemaat bilen namaz okuş barbar başkaca iken. Albatta. Cemaat bilen maruzi işçiham cüde maraqli. Bunge keçkurun uzingiz amin bulasız. Dünyasına ot koyun. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum. Mübarek bolsun. Juda yarashibdi. Demur. Hujjatlaringizni bir haftada tayyor qilishim. Gaplashib qo'ydim. Bundan keyin qalay. Allohga shukr. Hikmetullah Karun'un maruzası sizge makul buldu mu? Ha, avazları kuddu cennetten çıkıyordukken köyge okşaydı. Ha, berekallah. Yürüyün. Kalgen geplerini bir piyale çay üstüde içkerde gurumlaşıp devam ettiremiz. Merhamet. Cennetten çıkıyordukken köymüş. Galca. Sen kayağıdanan bular deyin. Cennetin köyü kanakı buluşuna. Bilseniz bu maruzalarını tinglaganlar ve ularga amal qilganlarga o dünya saadeti naq Temurbek. Allah subhanahu ve ta'ala. Cem Boran, cem. Korkmayın. Notanish odamlarni ko'rsa shunaqa tashlanadi. O'zi juda aqlli edi. Maylimi sizga bir savol bersam. Agar malol kelmasa. Kasbkoringiz. Ko'cha ishlarini hal qilib beraman. Shuni evaziga soqqamni berishadi. Qoziman deng. Shuna qilsa ham bo'laveradi. Tushunarli. Qani ichkariga kiraylik. Assalomu alaykum. Timur ham keldi.
Yaşa, Xudoga shukr. Kecha musobaqadan yana g'olib bo'lib qaytdi dadajonisi. Gaplashasanmi? Dada, iltimos. Bebaho vaqtingizni ketkazib bizlarga qo'ng'iroq qilib o'tirmang. 1-2 soatga ovora bo'lib ham kelib yurmang. Yaxshisi bizlarga ko'rinmay yuravering dada. Agar sizga bir nima bo'lsa, o'zim sizni topib o'g'irlik burchimni bajaraman. Bu men uchun farz. Xayr. Timur. Dadinko. Siz Sojida begim, bizni bugun siz giyohsiz cho'llarda qaqragan yuragimizni battar qaqshatib yubordingiz-ku. Yuragingiz nimadori? Mana bizda, akajon, biroz uzoqdik. Bir qoshiq qonimizdan kechasiz-da endi. Mayli, kechdik. Sizday ayoldan xafa bo'lish gunohi azim, Sojida begim. Rahmat, bek aka. İsmet. Labbay amirim. Kuda hale ki kalın pulunu bir var. Hop buladı. Rahmet. Ya hop düşenmesin. Ruhsat iz bilen. Timur Bey. Beşi. Sizem. Kulliniz ki yakkan. Kalla bari. Bu olmasa bu yerlerde zirk olasız. Kim bulur? Yap ki kürmeydi gen. Kulaksız gul kızlar. Yigitlar! Olinglar! O bacı, hoş geldin. Zavca mübarek olsun. Rahmet damla. Arosat mübarek, brader. Teşekkür üstad. Bundan bu yağa zavcalarınız hıcapta yürüsün. Fahim edin. Yapıyorum. Yok bir şey.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meyman, uyku yok be. Aşkana kayadı. Oo, ne şirdi. Rahmet. You are just in time, please. Thank you. Let me show you. Salam alaikum. Salam alaikum. Azamat Khan. Look at this. This is the best stuff ever. The best for you, my friend. Good one. Oh, really? It's the best of Very the best. Good, huh? Yeah? What do you think? Azamat. Amirşim, mana bir uminin avoldu joq qilsa bo'ladi. Oh, thanks, my friend. Great stuff, Bazooka. Thanks. Azamat. That's a good stuff. Yigitler gel, düşürürsün. Let's go. Abdullah, ince bir ya. Yine dahil bu var. My people are very loyal. Buyurun. This man is our... Salam aleyküm. Aleyküm assalam. Hikmetullah. Hoş geldiniz mi İkman? Tanıysana bunu. Elbette. Oo, qoyil. Hozirgacha buni boshini hech kim silashga jur'at eta olmagandi. Siz esa o'zingizga o'rgatib olibsiz. My friend, this is Timur. I think I know that guy. Really? Impossible. Okay, let's go this side. İsmet, pulunu alıp ki. Listen, I have an offer for you. You can keep your money if you give me that guy. Ben bilmedim. Say it again. What do you think? You keep your money, if you give me that guy. Huh? I have to think about. It's up to you. It's a good offer, man. Smart. Yigitlarni yig. Qovzli. Yigitlar, bir joyga yig'ilamiz. Bola qolinglar tez-tez. So, how's my Eagles? Not bad, Hussein Bey. Not bad. Not bad, Hussein Bek. I saw better than them. Xoliq. Ana bu barzangi bo'lgani bilan chap berishga nonolik qilyapti. Zarbalari ham aniq emas. Ikkinchisi ko'p harakat qilyapti. Bunaqada tez charchab qoladi.
yaş görsen? Demir Bey, kanı bulması o yüzden hem Kore'yi. What did he say, Hussein Beg? Timur thinks they are not eagles, they are birds. Watch out! Yigitlerden yigirmakta bu se. Dünyaya ot koyardım. Hayvan! Eşekli şıkalar ozı karamda gene sürüp oledi. Menge seni karangozdun gerekmez. Kaç nerede? Bıkızit. Bıkızit oğaya o zaman. Rim. Hüseyin Bek, did you think about my offer? Sorry, my friend. I think I will keep him myself. Well, too bad. But I respect your choice. Goodbye, my friend. Okay. I understand. Goodbye. Good luck, Gladiator. I'll see you around. Goodbye. Let's go! Bye. Allah with you, my friend. Goodbye. Yigitlarimga, sizday sardor kerak. İnşallah. O'ta. U bir haftadan keyin ketadi. Xolaq. Men Temur bilan gaplashyapman. Amerika katta davlat. Ular kutilmagan mehmonga bizday izzat-ikrom ko'rsatmaydilar. Maza qildiga, ana ularga suv berdingmi? Vatan parvarlaganmi? Alloh aytdi. Kecha sug'organmi?
Mümkün mü? Gel otur. Timur, Tashkent mo'lda o'zgarib ketgan shahar. Tanib bo'lmas darajada o'zgargan. Mana fontanch. Joyinda turma. Ha, turibdi. Toshkentni ko'rmaganingizga qancha bo'ldi? 10 yil. 10 yil ichida katta o'zgarishlar bo'ldi. Zamonaviy uylar qurildi, katta-katta binolar, yo'llar tushdi. Musiqa ohangida turli xil ranglarda jilolanib raqs tushadigan favvoralarni ko'rsangiz edi. Odam qarab mazza qiladi. Bari bir mino basqacha. Chaqsi joyinda turgan ekan. Qurollarni olib kel. Ha, mashqni boshlaymiz. Turmusqa chiqib ketgan shahar. Barma yoqqa. Ana yerda ko'r tayyor, qum tashalaring. Jihoddan bosh tortganlarning holi shu bo'ladi. Yo jihod, yo mamot. Hali Labbay. Agar Temurni olib qololsang, ulushingni ikki barobar qilib olasan. Xo'p, bo'ladi. Agar olib qololmasang, Terini ikki qavatini shilib olaman. Hop, tushundim. Ali, men deraz uro dedim. Besyor qashang doktor budas. Tu ham uro dedi. Bale, men doktor zeboro dedim. Va men nigo nakar. On xodar onjo mi xobat. Kasi na men ona zud mi oyim prim. Doktor uro se besyor qashang budas. Toza har kayf kardam.
akam. Timur. Beni geçirin dede. Geçirin. Oğlum. Beni geçirin Timur. Dede. Timur. Kendin biraz gidin. Oz kendin sabrı kılın dede. Kendin ülke ketemiz. Hamamız ketemiz. Hamamız bir ketemiz. Bu yerler hafli. Bilemem. Nima kılıp yürüpsen bu yerlerde. Dede. Timur. Ben hazır. Hazır gelemem. Timur. Timur. Farid. Aşrafanız ne olur ama? Kuda da deş. Banki bizene. Birey mi oturam? Temur Bek. Buran narsa kıdır yapsın mı? Tasbihimi kayırge koydum hayran ben. Yarım saatten kim bağımda otkıradı. Ha, halı yarım saatçe boğar. Ha, bana yu. Kıyamet günü de peygamberlerden keyingi en uluğ şefaatini Allah şahitlerge beredi. Egemin izni bilen şahitler öz kavmi karındaşları. Yaru dostlarına şefaat kıladılar. İnim Timur Bek. Bana bu yerde hamması ve tefsil yazılgen. Fakat inim dikkat bilen okuyun. Ana senge hidayet o. Bana senge hidayet. Eğer isteseniz yerde başka kitaplar ham var. Düşündüm. Tohta. Kantorskisin ba ne? Yok. Olay olsa nağı bir günden bulay. Analardın kastında köp katnaytın boldun. Söyle. Men otam o jerde. Tsinipti. Ha, iyi gitler. Tenişteyim mi? Nemege uklamaya yapsınlar. Emirşim, Timur Jakbayt'ın bir denge jegen uksaydı. Ha, karnı mı? Ne karan? Ozu hamamızge bir narsa boldu şekilik. Tanga atsın, Ercan'ın anasını korsatama. Aynı gen avukat bir geminin babbala, oy! Oy! Azamat. Rahmat. Hasan.
siz bilan gaplashmoqchiman. U tilimizni tushunadimi? Yo'q. Menga yordamingiz kerak. Mazam dalma. Siz o'rningizda bo'lganimda allaqachon Toshkentga ketgan bo'lardim. Qidirib topardim uni. Balki hali ham kutayotgandir. Kujo. Ya qo'yshi. Olo has sanduqas. Zot, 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 Brim! Çıbaş! Zot, Brim güftüm! Brim! Tole mole masti! Brim! Vayim deme! Hekeğinin karnı tok. Asli ismim Sayat. Kimning atını koygan bilesin mi? Atamnın. Atam general yedi. Menç. Özüm Kazakstan tumasımın. Taşkent'te okudum. Demek akendi de türmege tüspüsün de ha? Sağana ösüm kep atır. Jau jürek ekensin. Sözünün qaytpaytın. Çaraysın. Bırak özüne baykap jür. Hüseyin öte kaupti adam. Anam olda ise her bir dürüst pikirleytin adamın miyin bir nasihatı menen olaydı. Bir degende tuzağına tüsüp kalasın. Mına almalar bäri bir taldan üzüp alınğan. Birisin kurt çeken, al baskası taza. Eğer bir yerde uzaktıra berse, kurt sözsüz onısına da öt dedi. Kurttağın alma ise, tez şiriydi. Bul jörden tezerek ket. Sizce? Мен үшін артқа жол жоқ. Мен тамам болған адаммын. Отан кедеймін. Қане еді? Уақытты артына. Қайтар алсам. Anamın iyisini sağınıp gittim. Sayat, bir gap aytayım mı? Tomirizda generalni qoni oqib turganini ko'rsatib qo'yish vaqti keldi.
Welcome, Mahmud Bey. Okay. Welcome. Give the case, John. Open it, Hussein Beg. Thank you very much. Your people are so few. Uh-huh. You have to increase. Okay. I'll take away three people who are ready to jihad. Why don't you do what I said? Dwyer Sadr, why is he not here? If your guys cannot do it themselves, get out to Uzbekistan. 3 days, understand? Yes. Here's a class! Here's a class! Mahmud Bey, what about prisoners? Kill them. Okay. Don't worry, Mahmud Bey. Okay. Next time you are not forgiven, Hussein Beg. Okay. Go. Yaxshi bo'ling. Yaxshi bo'ling. İsmat! Ne bey? Yigitlerin sefer gücüne. O buladı. Abdullah, Ercan, Surab. Sefer getir geldi Koreli. Mehman geldi mi diyeyim ben? He yok. Azrail geldi. Yakşı bala bu siz bir gün siz neyem ob getirdi. Kamer leyler, diyes. Abdullah yerden 21 yaşqa tolar edi. Tutqundarda Mahmud Bey öldürüldü buyurdu. Nə mə? Hayyam tirikmisanlar. Dadam. Kim o? Dadam. Toqta. Qaraningdan maras. Bular kim Hüseyin Bek? Bular iblislar. Xalqni qamoqqa tiqqanlarning sheriklari. Hozir u dunyoga ravona bo'lasanlar. Marazlar. Topponchani menga bering. Qamoqqa tiqadigan iblislarda meni ham alamim bor. Amirshim, bering bola bir alamni chiqsin. Qani yur, yurlaring. Yurtidam. Yur. Tezroq. Tez-tez yur. Rim, rim. Zo'r. Canım kızla. İhtiyat. Karış karıge. İbirleme tezrağ bol. Ha. Borulatça. Azamat. O'zing yana bir tekshirib ko'r.
Şunda Allah Subhanahu Taala Rasulullohga ushbu oyatni yubordi. Xudo yo'lida g'azotda o'ldirilgan mu'minlarni o'lik deb o'ylamanglar. Ular Alloh oldida tirikdirlar. Jannatdan rizqlarini yeb ichib turganlar. Ortlarida hayot qolib, ularga qo'shila olmagan g'azot yo'ldoshlari bo'lgan mu'minlarni o'zlariga kelib qo'shilishlariga mushtoq. Assalomu alaykum ota. Va alaykum. Ota. Jang maydonlarida o'lgan shahidlar. Temurning hujjatlari tayyor bo'ldi. Mana. Ertaga yo'lga chiqsa ham bo'ladi. Yana bir xabar yetkazdilar. Alloh ulardan rozi bo'ldi. Barchalarini rahmat qilib, jannatda, ya'ni Firdavsda hammalarga bir o'rindan joy berdi. Sen qachondan beri meni xohishimga qarshi chiqadigan bo'lib qolding? Ota, buni Ota, u menga kerak. Kerak. Qabrdan qo'rqaylar. Jarohatlardan qon oqib tursa ham, uning isi mushk anbardan ortiqroq bo'lmaydi. Sen ketsang, o'zing ketaver. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Alloh shahidlarning ruhlarini yashil tusli jannat qushlari qildi. Ular jannat mevalaridan yeganlar. Kafsar suvlari, chalamulla. Nimalarni valdirayapsiz, xo'p? O'zing nima deyayotganing eshityapsanmi? Ha? Nima qilyapsan degani bilasanmi? Sen bilasanmi? Astag'firulloh. Yo, sen bilasanmi? Bu hikmatilla qori emas. O'zingizni bosing. Halol piyona ustabek. Sen g'alchalar shuni gapiga kirib, birodar kuchlik qilayotganlaringni bilasanlarmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam musulmon, musulmonni birodari deganlar. Unga zulm ham qilmaydi. Shaytonga qayrilib ham qo'ymaydi deb ta'lim berganlar. Hojati bor mu'minga yordam beringlar deganlar. Maras! Sen nima? O'chir ovozingni. Ota. Menga o'qizmoqchimisiz? Zurriyotingizga ya. Oting mayli ota. Oting. Men charchadim. Sizlarning siqir dunyoingizdan charchadim. Sizlar uchun muqaddas nima qoldi? Qur'onni qurol qildinglar. Vatanga xiyonat. Demak sizlarda iymon ham yo'q. Sizlar qotilsizlar. Mana ularda juvor mak bo'lishini ko'rmasimdan otang meni ota. Hola! Yo'q, ota, unda qilmaydi. Qo'y va.
Oturma, ota undan durmayın. Ota undan durmayın. Ot. Dede, beni çöter var. Gel akor. Beni daim çöter mi? Havuzun yürüyüşü bilesen ki. Min yerde yürgen çumağını oğlunu basırsam, o ol kola deyken dedesi yığlaydı. Kola! Ota o'g'il. O'rtoq general leytenant, 571 maxsus topshiriq muvaffaqiyatli bajarildi. General mayor Haydarov. Erkin. Erkin. Barakalla. Yaşayınlar. Rahmat. Tabriklayman. Merhamet. Sizlarga katta rahmat bergan ma'lumotingiz uchun. Juda katta xavfni oldini olib qolishga yordam berdingiz. Mana bu faxriy yorliq idoramiz nomidan mahalla fuqarolari yig'iniga. Rahmat. Bu esa shaxsan o'zingizga. Rahmat. Bu bizning burchimiz. Mahalla bedarvoza emas. Buni hamma yaxshi bilish kerak. Yana bir bor rahmat. Sog' bo'ling. Men barliq adolsiz. Jumstarim uchun xalqimdan, el bosimdan, tuzxonlarimdan
Keşirim. Vatanım. Bodan balay, qoğamğa, yel jurtqa payda keltiretin adam bolıp, ömir sürüge ode beremin. Men Shodiyev Timur Tohirovich O'zbekiston Respublikası Qurolli kuchlari safiga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Yigit bo'lsang, har nafasda ogoh turgin vatandan. Seni sergak ko'rgan g'anim qon tufursin alamdan. Kech kim jondan, ammo kechma qasamyoddan, qasamdan iymon ketmas vatanini ona degan odamdan. Şeytan sıfat, kadri çöp tek sınıqdır. Xoyinlar köşek şubhasız, iblislerge şerikdir. Ne sebep aytman guberdi, min yıldır ki tirikdir. Oğlan desin kokrak yeri, xarıp kalgen buzrugin. Aksüge razı bolsın, onen kara kuzlikin. Okla yegen mantuzinle, xarom qilma tuzlig'ing, joning bilan birga ketsin, ketsa agar o'zliging. Vatanni sotma, imonni sotasan, elga ne yuz bilan, hayt keyin boqasan. Vatanni sotma, beshikda bo'lay qur, unutmasin xor. Lerning ko'chasiga kirib qolma aldanib, keyin afsus nadomatlar urib qolma aldanib, yosh umringni xazon qilma so'nib qolma aldanib, jahannamga sen ravona bo'lma jannat axtarib, chaman turib tikan zorlar qidirmagin ko'zni och, jigarlaring tikqatini sindirmagin ko'zni och, inson bo'lgin san tufayli to'kilmasin bitta soch, solih farzand ota ona boshidagi oltin toj. Vatanni sotma, imonni sotasan, elga ne yuz bilan, hayt keyin boqasan. Vatanni sotma, surgan tabarruk tuprog'ingni, tinch ko'ningni hech kimda yo'q, musaffo osmoningni farishtalar tark etmasin, uyingni qo'rg'oningni qorachig'ingday asragin sen O'zbekistonni. Vatanni sotma,